Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Beruniy shahrida yangi magazin ochildi. Bu magazinimizda temir eshik, akfa oyna, MDF eshiklarni magazini desak ham bo'ladi, do'stlar. Xivoli ustalarimiz shu yerdan magazin ochibdi. Endi Xiva baribir shart emas. Shu yerga kelib turib zakaz etaverasizlar. Quvondiq eshiklari deb yozilib turibdi. Adresimiz Beruniy shahri, Beruniy ko'chada. Buyog'imiz Artel, Ko'na Nukus остановка ning manglayi, do'stlar. Assalomu alaykum, Quvondiq. Alaykum. Harmanglar, harmanglar. Chiroyli eshiklar bor ekan. Bu chiroyli eshiklar necha so'mdan bo'ladir? Bular kvadrat metri 1 million 700 ming so'mman. Qaytek bo'lmasa. 1 million 600 ming so'mman 1 qilamiz. Million 600 dan ketdi mana chiroyli eshik. Oq oynalarimiz, oqlarimiz 750 ming so'm. Сетка si ichida ya подоконник ichida ketadi. Lider plaslarimiz 600 ming so'mman ketadi. Сетка подоконник ichida. Endi beshiklarimiz 600 ming so'mdan boshlanadi. Bu 600 ming so'm, bu 700 ming so'm. Bular koronal eshigi bilan 800 ming so'mdan beramiz. Bularimiz 1 million 600 ming so'mdan boshlanib ketaveradi. 1 million 600 turishi, komplekt общий. Komplekt. Olib borib установка, ba hammasi ichida. Bular kvadrat metri 900 ming so'mdan boshlanadi. 900 ming so'mdan Kelishib boshlanadi. ishlayveramiz uni. Kelishib ishlayveramiz. Размер iga qarab puli chiqaveradi. Temir eshiklarni necha kunga tayyorlab bera olamiz? Положение qaraymiz, срочный roq bo'ladigan bo'lsa, haftaga ham tayyorlab berib bilaveramiz. 15 kun, Haftadan 15 kungacha. 15 kungacha tayyorlab berib bilamiz. Endi beshiklaringizda ozgina qo'l tutadi, 15-20 kun ichida tayyorlab berib bilamiz. 15-20 kun ichida. Oq oynalarni bir haftadan tayyorlab berib bilaveramiz. Bir haftada.